Shuncha odam nima qilishyapti deysizmi? O'zbekistonda yengillik. Bitta layk bosib qo'ysangiz, batafsil tushuntiraman. Endi bitta полный bak benzin bilan 2020 kilometr yuradigan mashinani bemalol haydab yursangiz bo'lar ekan. Bu nima model deysizmi? BYD Han deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Bu BYD Seal 6 modeli ekan. Menimcha, bu O'zbekistondagi yoki O'rta Osiyodagi eng tejamkor mashina hisoblanadi menimcha, yoqilg'i sarfi bo'yicha. Endi siz benzinni to'ldirib to Andijondan Qoraqalpog'istongacha umuman to'xtamasdan, заправка ham qilmasdan mana shu mashinani haydab ketaversangiz bo'lar ekan. Biza hozir Humo Arenada aynan mana shu BYD Seal 6 ni taqdimotiga yig'ilganmiz. Bu haqiqiy biznes sedan hisoplanar ekan. Даже mana buni qarang. Холодильник, микроволновка largacha bor ekan. Mana suvlarni qo'yib qo'yishibdi. Salonni komfortini qarang. Juda ham o'tirganda o'zingizni qulay his qilar ekansiz. Head-up displeylarigacha bor и полный panorama. Xohlasangiz mashinani qora, oq yoki har xil didingizga mos rangini sotib olsangiz ham bo'lar ekan. Eng qizig'i, mana освещения lari 30 xildan ortiq rangga o'zgarar ekan. Yana zo'r joyi, o'zbek tilida "Salom, BYD" deb turib, oynalarni ochtirib, yoptirib, muzikalarni qo'yib, o'chirib, xullas, o'zbekcha mashinani boshqarsangiz ham bo'lar ekan. Bu mashinani BYD avtosalonlaridan bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Lekin tadbir zo'r bo'lyapti. Ishoning, o't yopiq tadbirga hozir bizani chaqirishgan, hamma ham kelolmaydi. Siz eksklyuziv birinchilardan aynan bu mashinani bizani kanalda ko'ryapsiz. Siz tanigan hamma yaqinlaringizga tarqatib, bitta layk bosib qo'ying endi. Siz uchun kelib обзор qilib beramiz. Nimani hisobiga bu darajada yoqilg'i kam sarf qiladi? Siz bu 5-поколение gibrid tizimi bilan jihozlangan ekan. Narxi 364 million 400 ming so'm ekan. Dollarda taxminan 30 400 dollar atrofida ekan.